Assalomu alaykum hurmatli Shamsiddin o'z obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Hurmatli obunachilar, bugun Qashqadaryo Chiroqchi Chorshanba Qoraburuq mol bozori hamda qo'y bozorlaridan sizlarga qo'ylarni ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa bitta-bitta laykni bosib, oxirigacha videolarni tomosha qilamiz. Juda ham zo'r zot, toza qo'ylarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Aka, assalomu alaykum. Bu qo'zilar qanchadan bo'lyapti? Ha? Ha, siz olganmi? Video qo'ylarni o'zi olyapti. Tog'adanmi qo'ylar? To Aka, assalomu alaykum. Bu qo'chqorlar nechi puldan bo'lyapti ekan? 10 milliondan? 10 milliondan aytilyapti. Zo'r aka. Katta yirik qo'chqorlar. Bozor so'rami aka bir nima? Nechi puldan so'ra? 7 million deyapti. 7 milliondan so'rayapti. Ha? Bozorga chiqarib Yoshi qanday buni yoshi? Ya sizda olganmi yo'q aka, qo'ylar olinyapti faqat. Odam olinmaydi. Ay yoshi. Yoshi qo'zisi ham bor, ishagi bor. Qo'zi ham 2 tish, 4 tish ham bor, ha? Zo'r aka qo'ylar, gap yo'q aka. Savdoyingiz bersin. Yo'q, bunday hozir bunday chiqdi. Sen qaysi tomondasan? Bu qo'chqorlar kimdan aka aka? Bular kimdan aka aka? Sizdan. Aka ko'ramiz. Nechi puldan aytyapsiz aka bular? 15 dan deyapmiz, kam bor aka. 15 milliondan deyilyapti zot. Shamsiddin o'zi aka. Aka bozor nechi chiqildi bozor? Bozor nechi so'ra aka? Bozor aka Real 9,5, 10. 9,5 10 ha? 8,5. Yoshlari qanday bular aka? Yoshi shak chor aka. Shishak chori. Zotkada bilasiz a? Shishak chori. Hurmatli obunachilar. Zotka. 9,5 so'ralibdi. 15 milliondan aytyapti. Juda ham yirik qo'chqorlar. Juda ham весовой. Ko'rib mazza qiladi odam. Telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin o'ta ham toza. Asl zot qo'chqorlar. Aka, bu qo'chqorlar nechi puldan ekan? 9 dan deyapmiz. 9 dan aytyapsiz, ha? Yoshi qanday aka bilan? Yoshi shak. Shishak. Aka, bozor nechi pul so'radi bular? Bozor hali endi so'rayapmiz. Hali so'ramam uni. So'rayapmiz. Nechi pul so'radi? Realni bo'lganini ayting faqat. Videoga nima qiladi-da? 7 dan so'rayapmiz. 7 dan so'rayap bermayapsiz, ha? Oling aka. 7 dan so'ralyapti, berilmayapti. Toza qo'chqorlar. Bo'ylari 90. 90 shu atrofda весовой qo'chqorlar ekan. Hurmatli obunachilar, o'ta ham zo'r qo'chqorlar. Aka, hormang. Qo'chqorlarni qancha aytyapsiz aka, aka? 15 dan deyapmiz. 15 dan aytyapsiz, ha? Bozor nechi so'ra aka? Endi so'raydi. Hali endi so'rayapti. Yoshlari qanday bular? Shishak, ha? Shishak qo'chqorlar 15 dan aytilyapti. Bozor endi so'rayapti. O'ta zotga zo'r. Hammasi tikka dumma. O'ta ham весовой qo'chqorlar. Aka, tirik vazni 120 lar bormi hozir? 100 kilo, 110 kilo. Ha? Endi asosan bular zot uchun-da, to'g'rimi? Savdoyingiz bersin aka. Qo'zilar narxlarini yoritib o'tamiz, xudo xolasa. Aka, bu qo'zilarni nechi puldan aytyapsiz? 3,5 million aytilyapti. Hammasi qo'chqor bular. Yoshlari qanday aka bular? 6 oylik qo'chqorlar, xudo xolasa. Bo'ylari Bo'ylari 75, 70 plus. 75, 70 plus. Ha, 75 chiqib qoladi barisi, xudo xolasa. Bozor nechi qildi aka realni? Bugun savdosini ayting. 32 dan so'raydi. 32 dan so'ralyapti, berilmayapti, ha? Siz bir joyga nechi pul deyapman dedingiz? 3,5 deyapti, o'tib beraman. Bir joyga 3,5 dan o'tib beriladi. A o'zi 32 so'ragan bo'lsa ozroq qolibdi-da. Toza hisori. Hurmatli obunachilar. Aka, bular qancha aytilyapti? Ularga 32 dan deyapmiz. 32 dan deyapmiz, ha? Ha. Tug'a bir minut. Aka, nomer qo'yib o'tib ketamizmi bularga? 77lik 77lik 390 95 25. Ismingiz nima edi aka? Javohir akamizga telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Aka, buni davomi ko'pmi? To'g'ri beraverasiz, ha, kelishtirilgan narxda. Xudo xolasa tirikchilik qiladiganlar ham telefon qilib akamiz bilan kelishib, Javohir akamiz bilan gaplashib olaverasizlar, xudo xolasa. Aka, bularni nechi puldan aytyapman dedingiz? Ha, aka? 24 dan beraman, bularmi? Qancha aytasiz bir joyga? Qani mayda? Nechta? Qaysi mayda? Shu qo'zini ham bermaydi aka, 28 i. Esda so'rayapsiz. 320 ta oladingizmi? 20 ta oladigan qo'zini sen ana qo'zini. Ha, shu 20 ta. Maydaga bormaydi. Qo'zi mayda emas. Qo'zini yarim olib qo'yyapti. Hozir 32. Aka, nechi bilan dedingiz bir joyga bilan? 32 dan kam bor, ha? Yoshlari qanday aka, necha oylik bular? Dekabr, noyabr qo'zilar. Hurmatli obunachilar, mana. Aka, bozor nechi pul so'rayapti aka balanti? 28,5 dan so'radi. 28dan jazman so'rayapti. 28 dan jazma so'rayapti. Toza qo'zilar. Badani bor, semiz qo'zi. Aka, nomer qo'yib o'tamizmi? Bormi davom? Shu qo'zini badani Ha? 99lik 99lik 564 564 0093. 0093. Ismingiz nima edi aka? Nuriddin Mirzabek. Mirzabek akamizga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa davom bor. To'g'ri beraverurlar. Ha? 2000 3000 izi bor. 2000 3000 qo'y izi bor deyapti, xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar. 50 ta menga bitta bonusi. 50 taga mana bitta bonusi ham bor ekan, gap yo'q aka. Garantiya zo'ridan bonus qilib beraman deyapti. Tirikchilikka olib sotarlar ham telefon qilaveradi akalarimiz. Vodiydan bo'ladimi, boshqa joydan bo'ladimi? Olib sotarlar ham telefon qilaveradi. U ko'proq olganlarga narx boshqacha bo'ladi, xudo xolasa aka. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. 3 millionga so'rayapti. Bir joyga 40 tasini bir joyga 3 milliondan so'rayapti. Aka, savdoyingiz bersin. Aloqaga chiqadi, xudo xolasa. Domla, 6 dedingizmi aka? Tanlang, kelishtirib bering. Aka, bularni nechi puldan aytyapsiz qo'zilarni? Nechi puldan aytyapsiz bu qo'zilarni? 3,5 dan? 3,5 milliondan aytilyapti ekan. Bayochga 100 ming 50 mingga qarab Retseptlar yo'lida qo'ying. Lekin bayochkani birinchi uchun bo'lyapti. Endi yosh qo'zilarni ko'rsatib o'tamiz, chunki bu yerda juda ko'p katta qo'zilar, hammasini ko'rsatsak vaqt yetmay qoladi. Sizlarga 2-3 partiya ko'rsatdik, xudo xolasa. Endi yoshlaridan ko'rsatib o'tamiz. Aka, bu qo'zilarni nechi puldan aytyapsiz? 2,5 dan. Bozor nechidan so'ra aka? Hali so'ragan yo'q ha bozor. 2,5 dan aytilyapti. Aka, nechi puldan deyapsiz bu qo'zilarni? Qo'zilarga 3,5. Ha? 3,5 dan aytilyapti, ha? 3,5 milliondan aytilyapti, xudo xolasa. Yangi kirib kelyapti, endi savdosi endi bo'ladi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, hozir sizlarga bir sovliqni ko'rsataman. O'tayam zo'r sovliqlar. Bir chaka yotqizib qo'y, bir chaka. Anvar. Bunga nima qilib? Bu ham shu. Mana shu qo'zi ekan. Mana shu qo'zi hali, hurmatli obunachilar. Aka, nechi pul aytyapsizlar buni? Aka, bir joyga nechi pul aytyapsiz? Video qilyapmiz-da. 5,5 deyapmiz. 5,5 dan. Bozor nechi qildi aka? Bozor 47 dan so'rayapti. 47 dan so'rab. Bitta video qo'yaylik shu arqa tomondan aka, iltimos. Yoshlar aka, qo'zi chori Uzoq chori. Ya qaysi to'lqin aka? Ayir. 2 tish, 4 tish asosan. O'ta ham toza. Mana bir dona qo'chqori. Haqiqiy kashtan, hurmatli obunachilar. Tushunganlar biladi. To'rt. Kreditdan qilinyapti ekan. 5,5 dan deyapti bir joyga akamiz. Aka, davomi bormi buni, davomi? Yo'q a? Nomer qo'yamizmi yo sotasizmi sizlar? Nomer kerak emas deyapti, shu yerda sotilib ketadi, xudo xolasa. Toza narsalar. Hurmatli obunachilar, qo'ylari zo'r, Chiroqchini qo'ylari juda yaxshi qo'ylar chiqadi. Aka, bilan nechi puldan aytyapsiz? Aka, bilan qanchadan aytyapsiz? Savdo bo'ldi. Nechi puldan bo'ldi aka? Ha? Nechi puldan bo'ldi savdo? 4,5 dan oldingiz-la? 4,5 million oldi, hurmatli obunachilar. Yirik qo'ylar. Videomizni yakunlaymiz, hurmatli obunachilar. Obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Xudo xolasa, foydali videolarni chiqarishda davom etaveramiz.